Assalomu alaykum. Eshik regulirovka xizmatimizni farqini ko'rsatmoqchimiz. Nari o tarafi bizi hozir ochiq-mochig'ini zazorlarni to'g'rilab qo'yganmiz. Bu taraf bizigacha bo'lgan holat bu. Mana shunaqa qilingan. Ma'lumotlar ancha qochib qo'ygan tepalardagi izlarini qarasak ham ma'lum bo'ladi. Bu ancha pastda turibdi va eshik juda ham ko'p chiqazib yuborilgan. Oldi eshik ham xuddi shunaqa. Juda ham ko'p zazori chiqib ketgan. Bundan keyin ochib yopib o'tganda zamonga tayyotganligi ma'lum bo'ldi. Zamonga mana pastiga bu yo taraf oshig'i tayyotdi. O'sha ilib oladigan temiri tayyotdi. Hozir o'sha temirlarni tayyidigan qilib, moylab, xudo xolasi mana zazorlarni yo'qotib, chiroyli qilib bitirishga harakat qilamiz. Nari taraf ham mana bizigacha bu regulirovka qilingan holati faqat boshqa joyda qilingan ekan. Ana endi bu hozir moylanmagan holati, lekin zazorlari keltirilgan. Maksimal darajada yopishtirilgan bu. Yopishtirilgan. Oldi ham xuddi shunaqa. Oldi ham o'z narva tarafga o'xshab ko'p qochib ketgan. Bundoq qilganda qo'l kelib tiralayotdi. Ancha qochib qolgan. Mana bu yoqdagi ham zazorlari cho'tki turib, toza tepa pastligi. Bu yoqdan qaraganda, yondan qaraganda ham kuzov bilan eshik bir xil tekisda turibdi. Yopilganda ham mana o'zim ham chust tutqonmi, hozir temayapti. Bemalol kesikli xudo xolasi eshik regulirovka xizmatlarimizni sifatli qilib berishga harakat qilamiz. Tepalari ham agar ko'p latta qo'yib yoki marli qo'yib ko'p qochirib yuborilsa, karchir urganda mo'ykada sukirish ehtimollari bor. O'shalarga ham qarab sukirmaydigan qilib, tez yurganda shamol kirib, shuvullamaydigan, vuvullamaydigan qilib, shovqin kirmaydigan qilib, yaxshi yopiladigan qilib qilib berishga harakat qilamiz. Eshik regulirovkaga barchalarni taklif qilamiz. 4 eshik, bagaj, kapot i bagaj ochiladigan pujinalari bilan xudo xolasa 100 ming so'mga qilib beramiz. O'zi 160 mingdan 200 minggacha qilinar edi. Hammalarni taklif qilamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.